Karay, ona göre yengeler yok yani. Hiç kim kurtarmıyor karay. Bu se kurtarılır. İrige şu an bildiğe telefonlarını titkilediğe. Ana şimdi yengeler koşuyor. Numirine topay kapalak, kanotine çopay kapalak. İrginemin yüzüden öpken, lablarine yoray kapalak. Toyma toy yürüyüşünü yakış kuradigan, gaplarını ulfatçılığını yakış kuradigan yengeler hakkıda. Yengeler düşünmüş koşuldu. Tros takıp ataylak, brasletlerini avaylak, yüzünü ham yonga joylap, Shahnoza xon kirdiler. Turşinga bakarlar, arzol kiysen çakarlar, sürüştürsen özleri, bijuteriya takarlar. Kuyov jo'ralar bormi? Bo'ydoqlar saf kamayib qoldi. Mana Sirojchi yaxshi bir she'r aytdi. Lekin baxtingizlar butun bo'lsin. Hammani topgani bilan qo'sha qarib yursin. Muhabbat bobida rever kerak emas, aka. Muhabbat bobida xato qilgan, adashgan yigit nolasi. Jonon qara qoshing seni tatuaj ekan ku. Shahlo ko'zli pari desam makiyaj ekan ku. Suzi shirin bolli desam yomon shantaj ekan ku. Qomatlari alo desam yomon asli bandaj ekan ku. Qudalar bor, qudalarning naqshidir, lekin mamlaka qudalarda asrasin azizlar. Mir bozorda bunaqa qudalar yo'q. Qudalar, ha, qudalar to'ydan keyin muralar. Sarpanı kamroq qilsang, qizginangni burdalar. Qudalar, ha, qudalar, na tuda, na sudalar. Mana hozir rahmat, mana rahmat, mana Sirojiddin jo'ralari, mana Dostonjon boshi, bular hammasi sho'pirlar. Sho'pirlar haqida ham bu so'ndi, mana aytib ketyapti, gayla haqida ham bor. Gayla yo'q, Doston chiqib bemalol aytaveraymi? Endi qaytib ketishimiz ham bor-da. Yaqindagina prava olib rulga o'tirgan haydovchiga maslahat eshitib olinglar. Gaylana ajoyib o'yini bu pakapak. Qizil o'tib ketsa, ushlab olsa pakapak. Tushib qilgan muomala sakramagin pakapak. Ichkaning bilib qolsa pakapak, pakapak. Oynatada pakapak, pakapak, pakapak. Sakratada pakapak. Shirintoy bolalarni tilidan bitta qo'shiq bor. Ozodbek Nazarbekov qo'shig'ini bir bolacha, kichkina bolacha aytsa qanday bo'ladi? Uyg'onib ketaman.
joyim xul xul qarayman yonimda dadam yotadi edam ham aytadi onam ham aytadi voy xul bo'pti dadang faqat bu dada emas u dadang boshqa Farhod va Shirin dueti bog'chada birga bo'lgan ekan Bog'cha paytida kichkinagina Farhodga bag'ishlab Shirinni aytgan ushlasi. U menga yoqar edi, tirjayib boqar edi. U bilan o'ynay desam, burni ko'p oqar edi. Kelgin burningni artaman, hech kim bilmasin. Yana konsert to'ylarda oqib yurmasin. Rahmat. Yangisidan mı? Hali eski bolalar. Onu men aytolmayman, do'stlar xafa bo'ladi. Qashqadaryolik mana o'zimni chesniy radnoy bolalarimga bag'ishlayman, boshqalar bundan mustasno, o'zimni bolalarim. Bolalar, bolalar. Tog'da o'sgan bolalar, bolalar, bolalar. Baquvvat, baquvvat bolalar. Bolalar, bolalar. Yigan bolalar Qashqadaryon tashlab poytaxtda yurgan bolalar Qatti bo'lsalardan tana joyingiz sog' bo'lsin. Bolalarimizga gap yo'q. Serial haqida, serial sevar yangalarga qo'shilib aytmoqchi edik. Serial desang yangalar yuguradi lekin. Serial desang yangalar yuguradi lekinlab. 3-4 soat yotvolar kanalni zo'rin tanlab ovqati kuygan kecha ko'ylagim yongan kecha ovqati kuygan kecha ko'ylagim yongan kecha bolam dod deb yig'laydi pampersi to'lgan kecha uylarim botib ketdi futbolam o'tib ketdi 3-4 soat qiziq 3-4 yashar qiz o'g'lim bog'chaga o'zi ketdi palov lavash bo'lib ketdi kiyim turkcha bo'lib ketdi boy xotinlar qo'lida pultlar talash bo'lib ketdi nigora yu jasurlar nixon amir zulayha bo'lib ketdi menga ayting azizlar millilik qayga ketdi yoshlar nima bo'lyapti kimga havas qilyapti bir-birining yoriga nito qarash qilyapti Endi ayollar ko'radi buni biz erkaklar vaqti ham o'sha Yilmaz kim, Zulayha kim, Yigit kim, Kaya og'a kim, Endar kim, Yildiz kim, o'sha qora niyatmi, Birot Karasevdami, Nixon Amir, birortasini tanimayman masalan, bilmayman masalan. Menga qizig'i ham yo'q aslida. Yoshlar baxtli bo'lsin deganlar bitta qarsaginglarni kelin ko'rlarga chalib qo'yasizlar. İkide hatını var, kuş hatını var ekranımız. İkide hatınını sınaptı. İkilesini bir sanatörü gibi pütüfke olup cüneti vardı. İçtiken mesela yolunu bilmeyeyim ben. 15 gündeki ikide yenge kayıtıp ki gel. Birinci hatınını aldı gibi varım. Yani ola birbirini tanımayacağım. Sonra da ah hatın kalem oldu deme oğlu işte. Ya rahmet dedesi. Cüde sulum coylar eken, tabiat kuşası eken. Mazakalı gitti. Rasımı düşmedi mi hatın dıptı. Yangamizdan grupa boy tushgan bir rasm bor ekan, shuni ko'rsatsa, tabiiyki o'sha ayollar orasida ikkinchi xotini ham bor ekan. Sfontov o'zini bilmaganga olib akamiz so'radi. "Mana bu ayol kim?" desa, "Nima so'rayapsan? Beti qursin bu ayolni." Ey, duch kelgan erkaklar bilan gaplashib ketaverar ekan, suhbatlashib o'tirar ekan, telefonlarini ham yetib tashadi. Ey, umuman bu mag'rur ayol ekan, desa, "Ha," debdi akamiz o'ziga o'zi. "Bu demak menga xiyonatchi ekan," debdi. O'shani oldiga borib, ikkinchi xotinni oldiga borib, undan ham so'rabdi. Dam olish qalay bo'ldi xotinimsa? Ya rahmat dadasi, mana shunaqa pichuvkalar bo'lsa biz jo'natavering. Любой payti bor dam olib kelaveramiz dedi. Rasmga tushmadingmi debdi bu xotindan ham o'zini bilmaslikka olib jo'rtaga. Yo'q debdi rasmga tushdik. Xuddi o'sha boyagi gruppovoy rasmni ko'rsatib qarang aka. Bu boyagi rasmni. Akamiz ham o'zini bilmaslikka olib birinchi xotinini ko'rsatib rasmda. Mana bu ayol kim desa? Ye dadasi nimaga bu ayol so'rayapsiz? Mana shu biz bilan dam olgani borgan ayollarni ichida eng vafoli, eng xayoli, hamma havas qiladigan ayol mana shu ekan degan ekan qarang.
Qarsak chalib qo'yinglar. Akamiz ham xursand bo'pti. Ana debdi, o'ziga o'zi. Bu erkaklar bilan gaplashmasmikan deb so'rasa, "E qana qilib gaplashsin sho'rlik?" O'zini eri bilan borib, o'zini eri bilan qaytirgan ekan deb. O'shaning uchun bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin degan ekan. Eridan yomon qattiq xafa bo'lgan, biz endi hit eng bir retro ashlamiz. Originaldan ham hit bo'lib ketgan. Eridan yomon qattiq xafa bo'lgan bir yangani qo'shig'i. Bir xotin bas yerim bor. Uylanar har yil bahor. Ishlamaydi bir joyda. Bunday er bordir qayda? Qayda, qayda, qayda? Bunday er bordir qayda? Qayda, qayda, qayda? Bir keladi bir oyda. Hazil qo'shiqlarimiz sizlar uchun bo'ldi. Olim aka, hammalarga yaxshi kayfiyat, hamisha xavroq bo'lsin, hamisha kulib yuringlar. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin deymiz.